Salam aleyküm əzizlər, kanalımızda xoş gördük. Mənə bugün cüda həm acayip usuldə yumuşaqını non pişirəmiz. Bunun üçün kirəyli masalıqlar mənə ekranda yazılgən. Videonu təqidə həm yazıb qaldıraman. Mənə birinci növbətdə sütümüzünü ilətib, içigə şəkər solunadı, droja solamız, bir çöy qoşuqda tüs solub, hamısını yaxşılıb aralaşdıramız. Endi unumuzni elab solib, ustidan o'simlik yog'ini quyamiz va yumshoqqina xamir qilinadi. Mana xamirimiz juda ham yumshoqqina bo'lishi kerak. Mana endi bu xamirni ustini yopib, 40 daqiqaga issiqroq joyga qo'yiladi. Mana xamirimiz oshib chiqdi. Endi stol ustiga olib, bu xamirni 10 bo'lakka bo'lib olamiz. Har biri suvola qilinadi. Mana endi har bir zuvalamizni qo'limiz yordamida salpal yoyib olamiz. Mana endi sariyog'imizni eritib, mana shu yoyib olgan xamirlarimizni mana shu sariyoqqa botirib, videoda ko'rib turganlaringdek qolib ichiga ustma-ust taxlab chiqiladi. Endi yana 20 daqiqaga tindirishga qo'yamiz. Endi yana bir bor ustidan sariyog' surtiladi. Keyin esa 180 daraja issiqlikda 30 daqiqa pishiramiz. Hamma o'zini gaz duxovkasiga qarasin. Mana sizlar juda ham ajoyib usulda yumshoqqina nonlarimiz ham tayyor bo'ldi. Mana ko'rinishi ham juda chiroyli chiqdi. Buni kesib o'tirish shart emas, o'zi bo'laklarga bo'linadi. Hozir mana bir bo'lagini olib, sindirib, qanchalik yumshoq bo'lganini ko'rsataman. Bu nonimizning mazasini so'z bilan ifodalash juda ham qiyin. Faqat o'zlaring tayyorlab mazasini ko'rgachgina tushunasizlar. Albatta tayyorlab ko'rasizlar degan umiddaman. Bu nonimiz juda ham yumshoqqina, mazasi ham juda ajoyib chiqadi. Yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.